Assalomu alaykum, qadrli kanalim obunachilari. Bugun biz oliy fizikadan bakalavriat ta'lim yo'nalishidagi fizika mavzusidan bosim mavzusiga tegishli bo'lgan barometrik formula, Boltzmann taqsimotining formulasini ko'rib chiqamiz. Bu holatda biz yerni o'rab turgan atmosferadagi molekulalarning harakatlari bo'yicha, ya'ni bosimga bog'liq holatda qanday o'zgaradi yoki bosimni temperaturaga bog'liq holatda o'zgarish qonun qoidasi qanday, o'shani keltirib chiqarishligimiz kerak. Maqsad shu, ya'ni temperatura o'zgarganda bosim unga munosib qanday funksiya yordamida, qanday qoida yordamida o'rganishligini ko'rib chiqishligimiz kerak. Tasavvur qilamiz, molekulalar yuqoriga siyraklashgani sari bosim nima bo'lib boradi? Kamayib boradi, to'g'rimi? Bosim kamayib boradi. Bu kamaygan bosim, agar bu molekulalarning harakati nima orqali bo'ladi desa, bu molekulalarning harakati og'irlik kuchi ta'siri orqali bo'ladi. Ya'ni molekulalar yuqoriga chiqishligida nimaning evaziga chiqadi? Ular yerda issiqlik energiyasi oladi. Ya'ni yer sirtida issiqlik energiyasi olgani evaziga yuqoriga chiqadi kinetik energiya bilan va ma'lum bir balandlikda. Ya'ni maksimal MGH balandlikkacha chiqadi. Va lekin nima uchun hammasi qaytib tushmaydi desa, bu doimiy yer sirtidan molekulalar energiya olib turgani evaziga u atmosferaning ma'lum bir chegarasigacha chiqadi. Nima uchun atmosferadan to'liq chiqib ketmaydi deganda, chunki ushbu molekulalar yerning tortish kuchi, ya'ni boshqacha qilib aytganda yerning tortishi og'irlik kuchi doirasiga tushib qolganligi uchun molekulalar butun koinot bo'ylab ham sochilib ketmaydi. Mana shu holatda yuqoriga chiqqan sari gazning siyraklashishi va bosimning molekulalarning nisbatan soni kamayishi va bosimning kamayishi qoidasini temperaturaga bog'liqligini keltirib chiqarishligimiz kerak. Endi e'tibor beramiz. Mana bu yer sirti deydigan bo'lsak, mana bu molekulalarning yuqoriga tomon harakatining o'qi. Bu o'qni biz Z bilan belgilaymiz, lekin darsligida X bilan berilgan ekan, shu X bo'yicha ketamiz. X balandlikda, mana bu yer sirti, ya'ni X 0 teng boshlang'ich koordinata 0 bo'lgandagi, yoki boshqacha qilganda X teng 0 bo'lgandagi, demak, holat yer sathi va bu holatda gaz qandaydir doimiy, ya'ni havo molekulalari qandaydir P0 bosim berib turadi. Va ma'lum bir X balandlikka chiqqan chiqilganda, ya'ni X balandlikka chiqilganda bu yerda to'g'ri keladigan bosim P ga teng bo'ladi. Va yana bir qancha X dan qandaydir DX balandlikka chiqilganda esa, ya'ni juda qisqa masofaning o'zgarishida bosim nima qiladi? Bosim bu yerda ozgina nima bo'ladi? Kamayadi. Ya'ni P minus DP, ya'ni delta P miqdorida ozgina bosim nima bo'ladi? Kamayadi. Bu miqdor juda ham, demak, kichik miqdor deb qabul qilamiz. Bu yerdagi koordinata nima bo'ldi? X ga qanchadir DX miqdori nima bo'ldi? Qo'shildi. Mana bu yerdagi koordinata X plus DX koordinata bo'ldi. Ana endi bu esa ma'lum balandlik, ya'ni qaysi balandlik bo'ladi biz uchun? X balandlik bo'ladi. Ya'ni 0 dan boshlab X gacha X balandlik bo'ladi. Shu holatda bizga kerak bo'ladigan bosim ifodasi qanday topiladi? Yuza bir birlikka teng bo'lganda, masalan, soddalashtirishlik uchun birlik yuza deb qabul qilamiz. Yuza bir birlikka teng bo'lganda unga ta'sir etadigan, demak, atmosferadagi bosim qanday bo'ladi? P barobar F taqsim S ifoda, o'zimiz bilgan ifoda bo'ladi. Bu yerda faqat 101 metr kvadrat deb olganimiz, ya'ni birlik yuza deb olganimizda bosim kuchga teng bo'lib qoladi. Shu holatda bosimning o'zgarishi nimaga teng bo'ladi desa, M F ni o'rniga MG ni qo'yamiz, M ni o'rniga rho V, rho V V ni o'rniga SH qo'yamiz. S kara delta X qatlam bo'ladi. Ya'ni F ni o'rniga MG, MG barobar M ni o'rniga rho kara dv hajm qo'yiladi. Ya'ni hajmning qisqa o'zgarishi va barobar dv ning o'rniga ro kara s kara dx g. Bu yerda s ni yana 1 metr kvadrat deb oladigan bo'lsak, demak f ifodamiz nima qoladi? Ro ko'paytirilgan g ko'paytirilgan dx qoladi.
Bu holatda bosimning o'zgarishi nimaga teng bo'ladi? Mana shu kuchining farqiga, ya'ni bu dp, ya'ni juda kuchining o'zgarishi miqdori. Kuch yuqoriga chiqqanda nima bo'ladi? Miqdor o'zgaradi, ya'ni og'irlik kuchining ta'siri o'zgaradi. O'sha o'zgarish miqdori mana shunga teng bo'ladi. Ana shu holatda bosimning o'zgarishi nimaga teng bo'ladi? Endi qancha miqdorda bosim kamaydi yuqoriga chiqqanda desa, demak minus ro g d x miqdorida kamaydi. Bu yerda minus ishora, demak bosimning nimasini ifodalaydi? Kamayishligini ifodalaydi. Bosimning kamayishligini ifodalaydi. Shu holatda biz, shu holatda molekulyar fizikadan bilamizki, ro barobar m0 ko'paytirilgan n, ya'ni bitta molekula massasining konsentratsiyaga ko'paytmasi. Bu yerdan dp ni topadigan dp teng bo'ladi minus m0 kara n ko'paytirilgan g d x qiymatga teng bo'ladi. Bu yerda biz bilganimiz p barobar nkt formula bizga asqotadi. Bu yerdan n ni topib olamiz va keltirib mana bu yerga qo'yadigan bo'lsak, n barobar p taqsim kt keltirib bu yerga qo'yadigan bo'lsak, demak dp ifoda barobar bo'ladi minus m0 ko'paytirilgan p taqsim kt va g o'z o'rnida d x ifoda qoladi. Mana bu yerda tenglamaning ko'rinishini ozgina o'zgartiramiz va bu o'zgartirish p ni bu tomonga nisbat qilib o'tkazamiz. Bu holatda demak dp taqsim p barobar bo'ladi minusdan m0 ko'paytirilgan g taqsim k t ko'paytirilgan d x bo'ladi. Ikkala tomonni hosil bo'lgan tenglamaning ikkala tomonini integrallaymiz. Bu tomonidan demak bosim bo'yicha integrallaymiz. Bu tomonini esa x bo'yicha integrallaymiz. Integral minusni oldinga chiqarib oldim. M0 g taqsim kt d x. Demak bu tomonda bosim bo'yicha integrallasak 1 taqsim p ning integrali ln p ga teng bo'ladi. Barobar minus m0 g va kt lar o'zgarmas, dx 1 dx ni hosilasa integrali x ni o'zini beradi. Plus qanaqadir ozod had hosil bo'ladi. O'sha ozod hadni ln c bilan belgilaymiz. Ana shu holatda tenglamadan ln c ni bu tomonga minus qilib o'tkazadigan bo'lsak, logaritmik tenglamalarga muvofiq ln p taqsim c ifoda hosil bo'ladi va minus m0 g taqsim kt x ga teng bo'ladi. Ana shu holatda demak p taqsim c ifoda teng bo'ladi bizga y ning darajasida minus m0 g taqsim kt ko'paytirilgan x ga teng bo'ladi. Demak eksponenta qoidasi shu yerda bizga bosimning o'zgarishini ifodalab berar ekan. Bu yerda p ning ifodasini topadigan bo'lsak, c ko'paytirilgan y ning darajasida minus m0 ko'paytirilgan g taqsim kt kara x ifodaga teng bo'lib qolar ekan. Mana bu ifoda yordamida bosim aniqlanar ekan. Xo'sh, bu yerda c hadni qanday topamiz? Biz c hadni mana bu shartdan topib olamiz. Ya'ni bizda x teng 0 bo'lganda, demak, yerdagi normal holatdagi bosim p0 kelib chiqishligi kerak, to'g'rimi? Shuning uchun x ning o'rniga 0 ni qo'yamiz. Ya'ni yer sirtidan balandlik bo'lmagan holatda, yer sirtidagi vaziyatda x ning o'rniga 0 ni qo'yadigan bo'lsa, y ning 0 inch darajasi nimani beradi? 1 ni beradi. Aynı vaqtda o'sha bosim nimaga teng bo'lish kerak bizga? P0 ga teng bo'lish kerak. Mana bu bosim P0 bo'ladi qachonki x teng 0 bo'lganda. Bu ifoda va x 0 bo'lganda y ning 0 inchisi 1 ni beradi. Demak, P0 ifodamiz bizga nimaga teng bo'lar ekan? C ga teng bo'lar ekan. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, ozod hadimiz bizga boshlang'ich bosimni berar ekan. Ya'ni yer sirtidagi boshlang'ich bosimni berar ekan. Demak buning o'rniga mana bu yerda ifodani qaytib keltirib qo'yadigan bo'lsak, ya'ni c'ning o'rniga p0 ni qo'yadigan bo'lsak, tenglama p barobar p0 ko'paytirilgan y ning darajasida minus m0 g taqsim k t x ga teng bo'lar ekan. Mana bu bizga
bosimning demak temperaturaga bog'liq holatda o'zgarishligi. Biz ko'p aytamiz, maktab darsliklarida ham ko'p o'tganmiz, boshlang'ich darsliklarda. Temperatura o'zgarishligi bilan bosim demak nima bo'ladi? Miqdori kamayadi. Bunga demak sabablar haqida bir muncha to'xtalib o'tganmiz darslarimizda. Demak Şu halette, biz mana bu yerden M0GX'ni nima deb olamiz? Yani bir dona molekula mana bu balandlikka yetib kelganda, M0 massali molekula bu balandlikka yetib kelganda, demak u qanday energiyaga ega bo'ladi? Qandaydir umumiy energiyaga ega bo'ladi. O'sha umumiy energiyani u bilan belgilaymiz. Ya'ni bu yerda molekulaning tezligi bo'lish ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Agar tezligi bo'ladigan bo'lsa, ham potensial, ham kinetik energiya oladi. U energiya o'sha ikkalasini yig'indisi bo'ladi. Ya'ni potensial va kinetiklarning yig'indisi bo'ladi. Agar shu yerga kelib molekula og'irlik kuch ta'sirida to'xtab qoladigan bo'lsa, faqatgina potensial energiyaning o'zi bilan ifodalanadi. Demak, bizda ayni vaqtda M0GX ifodani, ya'ni bu potensial energiya ma'nosida kelyapti. Mana shuni umumiy energiya deb qabul qilamiz. Ya'ni ifoda P barobar P0 ko'paytirilgan Y ning darajasida minus U taqsim K T ko'rinishida ifodalashligimiz mumkin ekan. Demak, mana bu bizga bosimning o'zgarish qonunini berar ekan. Bu holatda bosimning o'zgarish qonuni grafik jihatdan tahlil qilganda, grafikni mana bu yerga chizib qo'yaman. Grafik jihatdan tahlil qilganda temperaturaga bog'liqlik holati temperatura oshganda bosim eksponensial ravishda nima qilib boradi? Kamayib boradi. Ya'ni yerning sirtida boshlang'ich bosim P0 bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerda bosim P0 qiymatga ega bo'ladigan bo'lsa, u eksponensial ravishda T ning qiymati oshgan vaqtda, demak, bosim mana shu ko'rinishda nima bo'ladi? Kamayib borar ekan. Ana shu holda, demak, bosimning temperatura bog'ligi P barobar P0 ko'paytirilgan. Mana bu Y ni YXP deb yozsak ham bo'ladi. Eksponensial holatda bosimning kamayishlik minus U taqsim K T ifoda bilan yozsak ham bo'lar ekan. Yoki bilmasam, buni ifodalarni yana o'zgartirishligimiz mumkin. P0 ning o'rniga N0 KT, ya'ni boshlang'ich holatdagi hajm birligiga to'g'ri kelgan molekulalar soni, ya'ni konsentratsiya, temperatura va bosim P bo'lganda konsentratsiya N ga teng bo'ladi. Agar o'rniga keltirib qo'yadigan bo'lsak, KTlar qisqaradigan bo'lsa, N barobar N0 ko'paytirilgan Y darajasida minus U taqsim KT qonuniyat bo'yicha, demak molekulalarning konsentratsiyasi ham vaqtlar ekan o'zgarib borar ekan. Uning ham grafik shakli mana shunda ko'rinishi, ya'ni eksponensial ravishda konsentratsiya nima bo'ladi? Kamayib boradi. Ya'ni hajm birligiga to'g'ri keladigan molekulalar soni albatta yuqoriga chiqqan sari nima bo'ladi? Siyraklashadi, kamayadi. Biz mana bu tenglamani boshqacha ko'rinishda ham yozishligimiz mumkin. Qaysi ko'rinishdan foydalanamiz? Molar massa orqali ifodalasak, molar massa M0 ko'paytirilgan N A ga teng edi. Bu yerdan M0 ni topadigan bo'lsak, mu taqsim N A ko'rinishiga keladi. Keltirib qo'yadigan bo'lsak, K kara mana bu maxrajda K ko'paytirilgan N A hosil bo'ldi va R deb olishligimiz mumkin. Demak, umumiy qoida yoki oxirgi xulosaviy formulamiz P barobar P0 ko'paytirilgan Y darajasida, demak Y darajasida minusdan molar massa ko'paytirilgan J taqsim R ko'paytirilgan T kara X holat yuz berar ekan. Demak, mana bu bizga bosimning o'zgarish qonuni bo'ldi temperaturaga muvofiq. Va mana bu yerda N ning ham ifodasini mana shunday ko'rinishda yozishligimiz mumkin. Savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi darslarda biz
Maxwell taqsimoti, molekulalarning tezliklar bo'yicha taqsimoti haqida gaplashamiz. Bu borada mana bu o'rgangan bilimlarimiz aynan konsentratsiyani eksponensial ravishda kamayish holati bizga kerak bo'ladi. Shuning uchun bu darsni yaxshilab o'zlashtirib olishligingizni maslahat beraman. Bir necha marotaba takrorlashligingiz bilan bu ma'lumotlarni tezda o'rganib olasiz. Keyingi darsda ko'rishguncha salomat bo'lasiz.